Aoki Fedrakha Bukursun deya Ziyoma Pazralinji bo'lsin. Hozirda biz Sirdagi ko'chasidamiz. Birinchi xonadon egasi, ya'ni mehribon insonimiz Gulima jonimizdan bo'lib tug'ilgan kunlari 65 yoshlari bilan o'kishni mehribon o'g'illari Abdujalil akamiz va kelinlari Munira opa jonimizni mayda tabriklaymiz. Chiroyli sovg'a bilan xursand qilamiz. Xayrli bo'lsin sizga. Patrimedia.net taqdim etadi. Yomon kuningda tirgak, doim boshingda sirgak, qovushlab turar yurak, onang duosimon. Yo'lingda ko'z tikkaning, baxtingdan entikkaning, dilda mehr itkaning. Asnal dilda mehr ekkaning onang duosinal Oyda yig'lar bahor onang duosinal Ko'zlarida ko'zing bor sendan kutar e'tibor Oyda yig'lar bahor onang duosinal Yo'lingda ko'z tikkaning baxtingdan entikkaning Dilda mehr ekkaning onang duosinal Dilda mehr ekkaning onang duosinal Yashirgin ko'z yoshingni minnat qilmagin oshingni onang duosin ol onang duosin ol yomon kuningda tirgak doim boshingda sirgak qovuchlab turar yurak onang duosin ol eshigidan boshlanar avval uni hech kim qilolmas tavakkal deya assalomu alaykum fayzli xonadonda fayzli dasturxon atrofida yig'ilib turgan aziz mehribonlarimiz barchangizga o kayfiyatlar hamroh bo'lsin deya biz ziyoma pozdravlanay jamoasi bugun oringizda aziz insonimiz ya'niki gulli onajonimizni bugungi tug'ilgan kunlari bilan tabriklash uchun ketibqanmiz assalomu alaykum mehribon inomiz avvalambor bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin bilasizmi kimni nomidan kelganimni yo'q bilmayman hozircha hozircha bilmaysan taxmin ham qilolmaysizmi yo'q shu o'g'illarim bilan tatqilgandirda kim birinchi kelib aytdi sizga jalil aytdilar ha sizga birinchi o'sha kishi aytdilarmi kirib sizga surprizni albatta biz albatta o'g'lingiz Abdujalil akamiz keliningiz Munira opajonimiz nomlaridan tabriklash uchun keldik mana shunday kunlaringiz muborak bo'lsin deymiz allohim sizni mana shunday chiroyli kunga yetkazgan ekan inshaalloh kelasi yilimi ham bu baxtli kunga sizni robbingiz yetishtirsin deymiz dilingizda qanday niyatlar bo'lsa ijobat bo'lsin onajon
Mana shu turgan bir-biridan chiroyli aziz dilbar yuzli onajonlarimiz, yaqinlaringiz baxtiga sog'-salomat bo'ling deymiz. Sizni mana shular ham hurmat qilib bugungi mana shunday ulug' kuningizga kelgan ekanlar, barchalaringizga xush kelibsiz deymiz. Har doim mana shunday chiroyli kunlar bar davom bo'lsin deymiz. Va aynan mehribon onajonimiz uchun farzandi kelinlari nomidan tayyorlangan sovg'a, ya'niki eng ulug' sovg'amiz ushbu Qur'oni Karimni taqdim etamiz onajonim. Sizga ham haj safarlari nasib bo'lsin deymiz. Muborak bo'lsa, marhamat. Albatta, mana shu chiroyli guldastani ham sizga topshiraman onajonim. Gulga bu hamisha yuzingiz ochilib yursin deymiz. Muborak bo'lsin. Ko'tarsa pista bodomlar. Bunda sizga eng aziz mehmon onangizni yo'qlang odamlar. Deyman dunyo qo'limdan tutgan, qo'lim kuysa yurimdan tutgan. Dunyoni bir chetga qo'yib kutgan onangizni yo'qlang odamlar. Ko'nglin oling, xush suhbat qurib, hajga boring orqalab yurib. Toki tuproq quchmasdan turib onangizni yo'qlang odamlar. Nafs aqldan chiqmasin g'olib, so'ngda yurmang pushaymon bo'lib. Yon yoringiz, bolangiz olib, onangizni yo'qlang odamlar. Bandastarda g'amda chiniqqan, sog'inch sabab rangi siniqqan, sizni jonni garovda tuqqan onangizni yo'qlang odamlar. Bo'lsa sizda iymon, g'urur or, mehringizga etmang buncha zor. Bir kuni sog', besh kuni bemor onangizni yo'qlang odamlar. Hech to'xtamas soatning bo'li o'tib borar millardek yili. Bolangizdan qaytadi hali onangizni yo'qlang odamlar. Pul topilar, topilar dunyo. Valik biling dunyo bevafo, keksa jonga chektirmay jafo. Onangizni yo'qlang odamlar. Kulga soldi baytimni baxshi ona, butun borliqning naqshi. Bu so'zlarim hammadan yaxshi. Onangizni yo'qlang odamlar. Vaqt yo'q degan so'zingiz chakki. Bu so'zim sizga bersin dakki. Tunlar aytgan allasi haqqi. Onangizni yo'qlang odamlar. Aziz onajonimiz, baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lsinlar deymiz. Butun bir umringizni, mehringizni farzandlaringizga baxsh etgan ekansiz. Farzandlar esa hech bo'lmaganda bir soatlarini mana shu mehribonlariga berishsa, menimcha juda ham yaxshi bo'lardi. Chunki bu hayotda eng aziz onajonimiz, otajonimiz topilmaydigan qimmatimiz, yagonamiz baxtimizga boy bo'lsinlar deb. Marhamat, navbatdagi chiroyli sovg'ani ham onajonimizga taqdim etamiz. 65 yoshingiz muborak bo'lsin mehribongina. Shu kunlar va davom bo'lsin deya
Onajonim, har bir inson o'zining baxtli kunida Allohdan nimanidir niyat qilib so'rar ekan, sir bo'lmasa onajon, bugun siz Allohdan nimani so'radingiz? Men nimani so'rayman? Bolalarimga sog'lik, salomatlik so'rayman. Zamonamiz tinch bo'lsin, hammani o'yda, o'ylasa tinch bo'lsin. Yurtimizda urush bo'lmasin, tinchlik bo'lsin. Shu yerdagi kelgan hammalarga sog'lik, salomatlik, oilalarga tinchlik totuvlik tilayman. Aynan mana shu aziz insoningiz yaniki Munira opajonim, sizni kelganingiz nomardan ham sizni tabriklayotgan ekanman. Qaynona demayman, ona deganman. Eng go'zal mehrni sizdan ham olganman. Kelin bo'lib, ufayizli bir uyga barcha bor mehrimni sizga berganman. Siz ham onam kabi munis bir jahon. Mehringizdan farzandlarim ko'proq otsalar. Izingizdan boryapman, men hali hamon. Qaynona demayman, ona deganman. Allohdan so'rayman, umringiz bo'lsin uzoq. Hech ham uylarimiz bo'lmasin yiroq. Ba'zimni, ba'zida ko'nglimni ezar bir istirob. Allohim sizni hech ham xasta qilmasin. Qaynona demayman, ona deganman. Ming shukr, boshimda doimo borsiz. Xonadon Fayzi uning norisiz. Siz bog'lar uylarda farishtalar bisyor. Yagona insonim, ikkinchi onamsiz. Qaynona demayman, ona deganman. Aynan Munira opajonim vaziyatiga keliningiz nomidan bu tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deb. Marhamat azizlarim, agar sizlarda ham aynan chiroyli dil izhorlar, tilaklar bo'lsa, so'z navbatini sizlarga ham beramiz. نکفته نمیگم دیگه کجوم سال پدرایت اینه مول باید یابیند آمون کم باشه تا خانه بتریم کجوم مرحمت اولاره نیبرلاره شیفت اتیگان عزیز میخوانلر خم اگر تبدیل مخچه بولسلر سازنا وطن برامس کیم باز راوی یک دنگت بده خورا نمو هایو آخ کنید آخ کنید لیجان از وقتون رو حد شما نگمه خطب سر خویا کیلنا خویا نیورا خویا خودش بینه یافت تو خطم خوی برای دستان خونتون این زیاده شما چی نیت که دیگه باشید نیت که تون برسید مهانم یا که تون بگردیم شما دیتونه شما چند راست بکید یکی این خواه دیگه آخون اولا بار السلام علیکم امالاریز که رحمان سیزرگه کلیپ گلیپ بنده تبرک لگلاریز چون گلیپ جان تبرک لیمان سیزده خود کورسم اونم کورگنده بولمان حاضرش کزیوشلارم تطاون اپمان ساق بولیم الله برگن عمرنه راحت فراغت ده ازاقتای فرزندلاریزم ساق بولیستن سن دوالاریز بلن یورستن اویلانیز که تنشلیک تطولیک دلیمان برکه برسن فرزند لرز دستی گر سو بولی رحمت سوز بزن رحمت خواه اولا بار السلام علیکم امو تون با شما دیتون الویم بیم ساعت بدارون چی نیت که گی باشن نیت شون برسن سرویم مهم با سوخ سلامت گردن خاندانشون با همه وقت هم خوش خورسندی شود رضوی ناز بشنیم بی جان الویم ساعت بداره چی نیت که باشید نیت تون برسید این گنده روزتون هم خیلی گذارد نازوش بشنیم انشالله نیوارو یه تیوش اپنید سلامت باشید بی جان بزرگ میکنم یلویم سادو بدارم نگرده چی نیت که دیگوشه نیت تون رسید اینگه نشتیمون
тенгенде ште тон хамкри чевар апыр. Соне рахматшун бомде гитон ба, аме тон ба. Хакин хурмат дом дитон. Рахмат, ман дие ма хурмат ме тон хамкри. Шо рахмат, ди сарба дори. Ордыга чорлар. Хаммадан хам бахтлироқдир. Уйда онаси борлар. Яшар тўлиб нурга. Фаришталар билан бирга. Муҳтоҷ эмасдир бирга. Уйда онаси борлар. Айланар, айланар дунё шитоб. Дейди болам аста чоп. Дуолари илтижо. Уйда онаси борлар. Бостам, онаи бардамдир. Бу даврин ғаниматдир. Унутма, энг чиройли одамдир. Уйда онаси борлар. Онажон, яна бир бор туғилган кунингиз муборак бўлсин-да. Мана шундай чиройли кунимизни, бахтли лаҳзаларимизни ҳаётимизнинг гўзал нуқтасига айланиши учун яқинларингиз билан, оила аъзоларингиз билан барчаларни эсталик расмига чақирамиз. Марҳамат, азизлар. Бахти давлат, башимдаги точ, куй алангда. Hey, yeah, yeah, del mar, yeah, de la blabla.
هیچ کچون خسته بول من دیمز از نام جوامز دنیا تر بچه برین فرزانلر بختنان دیمورلر خوزارم همیشه خورو برین دیمز عزیزارمز مگنگی مرشندهای اوتویتکان کنمز بربرمز چون غنیمت در زیرا بگنگی کن ارتگی ارتب بولمایده ارتگی کن کندی کلشی ایسا یوغز آوخ که آیاندر اشانده ایکن هر بر اوتویتکان کنمزنا یخشدارمز میخربانلارمز davrasida o'tkazishga harakat qilaylik. Zero bizdan qoladigani faqat yaxshilik, ezgulik, mehr, oqibat va e'tibordir. Unutmaylikki, bu hayotda eng katta sovg'a kimgadir qilingan e'tibor va kimgadir qilingan shirin so'zdir. Onajonlarimizni hamisha baxtimizga sog'i salomat bo'lsinlarni chin dildan istagan holatda sizlar bilan samimiyona Zirola Pazrari jamoasi birga bo'ldi. Eng go'zal va baxtli kunlarda yuzimizda tabassum bilan diydorlashaylik. Faqat o'zingizni asrang. Onajonlarimiz, baxtimizga sog'u salomat bo'lsinlar. Tashakkur, rahmat, sog' bo'ling.